Yangilik deysiz 8-marta. Bizlarda yangilik ko'p-ku, biz hamisha yangilik uchun yuribmiz-ku. Hava. Bizlarda основной, xudo xohlasa, yana тройка larimiz bor. Тройка larimiz bor. Тройка larimiz bahosi 350 ming so'mdan yana. Оптом mi, donaga? Endi qara, bu donaqa, bu оптом arzonroq. Ha, asa sizga ichida nomer qo'yaman, telefon turib bemalol o'zlari so'rayveradi. Ha, bu любой, misoli ko'ring, agar цена sini оптом bo'yicha kelishadigan bo'lsa, любой javob bera olamiz, xudo xohlasa. Размер lari? Размер standart 54 odam kiyadi, oversize. Hava, цвет lari dim ko'p ekan. Assortiment ham bomba. Yana qara. Yana bu variantimiz bor. Hava. Bunga qara, e'tibor ber. Bunda futbolcha bor. Bu 350 ming so'm. Futbolkasizi 300 ming so'm. 300 ming so'm. Ha, futbolkasizi 300 ming so'm yana. Bundan ham assortiment bor. Keyin bu yerda toza, вообще bomba yangi. Hava, ichi qo'shroq ekan, Dim taqsim. qo'shroq. Bu 350 ming so'm. 350 ming so'm. Ha, bu 350 ming so'm. Bu двойка. Belini tasmasi ham bor ekan. Bor, tasma обязательно endi. Ha. Tasmasi bor endi. Hammasida alohida alohida tasmalarni qo'yib qo'ydik. Keyin shuni go'naklari bor, qara. Mana yo'nak kelasan. Go'nak, e'tibor ber. Ha. Bu fason 350 ming so'm. Bu fasoni. Yo'q, biz buni arzondan olib beramiz desanglar, 300 ming so'm. Ha, bu arzon variant. Ha, bu 300 ming so'm yana. Biz yana go'ra go'za bir vaj. Lekin qara, go'ra go'za bir vaj yana. Hava. Lekin materialda bor farqi. Buning ham ikki xil цвет i bor. Ha, buning ham ikki xil. Buni uch xil цвет i bor. Bu vajlar faqat donaga оптом, реальный boshqasi yana. Ha, bo'ldi. Siz telefon nomeringizni urib turib bemalol bilaveradilar. Kelaveradi. Endi qara. Hava. Hozir bu yerga vaj asmaga успеть etolmadik. Bularchadan. Buni 300 ming so'mdan berib turibmiz. Xitoy mahsuloti. 100% Xitoy bizaki. Цвет lari ko'p ekan. 100% Xitoy. Yangiliklarimiz bor yana, bor yana, qara. Вообще zo'r narsa. 300 ming so'm bo'ladi. Shada ekan. 300 ming so'm. Buni necha xil цвет i bor? Bundan yana qara, buni цвет larni qara. Butun bahoriy ham 2026 hit. 2026. Bizlarda 25 dan qo'shon yo'q. Xitoy. 100% Xitoy. Размер i bormi bularda? Yo'q, bular standart oversize moda bular. Qara. Bu yubkali varianti. Hava. Ko'rdingmi axir? Yubkali varianti. Yana shu vaji bu shimli varianti. Ha. Ikki xil Xolos, ekan. ha, o'zingga yaqin qizlarimiz uchun ham misol ko'ring. Hava. O'zingga yaqin qizlarimizga 100% to'g'ri keladi. Shimlar ham oversize keldi. 100% to'g'ri keladi. Keyin yana kelinglarimiz 250 ming so'mdan yana ko'nak hozir. Bular xita chiqdi, shu клетка ko'naklar hammasi 100% Xitoy. Sifati gap yo'q. Keyin 8 mart uchun ana xonamiz uchun yana vajlarimiz bor yana. O'zingga yaqin hozirgi ana xonamiz uchun bular materiali xb o'ta ketgan darajada dahshat narsa, 250 ming so'm, 250 ming so'm, bu yoq taraf 200 ming so'm. Bu ko'rar go'zal o'zi bu quloqlar deyishlari mumkin, lekin yana bir ushlab ko'rib, nov materiallarni bilaveradilar. Ha, sifatidan gap yo'q. 100% ko'proq ipak. Bular размер i bormi ayollarnikini? Ha, размер bor, 4 размер, 5 размер bor hammasi. Ish vajlaylar dim zo'r narsa. Kelamiz 150 ming so'm. 100% Xitoy. Hava. 100% Xitoy. Qara, Rahimboy, buni o'zini 4 xil varianti bor. 4 xil. 4 xil varianti bor. Mana bu bir varianti. Yana bu ikkinchi varianti. Ha, arkasi düğmesi bor. Arkasida düğmesi bor. Ikkinchi varianti 150 ming so'm. Qara. Yana bu uchinchi variant. Ha, biz qo'shaylik dahshat ekan. Yana bu uchinchi variant. И keyin bir yana bir variant bor, bu to'rtinchi variant. Bu donaga 150 ming so'm. 150 ming so'm. Ha, 150 ming so'm. Arzon-ku, go'nak tenguli ish bu endi. Zakoni 150 150. ming so'm. Подарка aytaman, boshqa aytaman, hamma 150 ming. Lekin оптом вообще boshqasi. Temin aytamiz, Hazorasp bozori Instagram sahifasidan ko'rdim desa, arzon berasiz desa. 100% shu kuni kelgan odam оптом baho beraman, 8 mart kuni kelgan odam. Sifatini gap bo'lishi mumkin emas. 65 magazin Instagram bilan ulanib qo'yib turib, shu Instagramdan ko'rdim danglar, оптом цена da olib ketasizlar.